Andijon shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasida talonchilik jinoyatlarining kelib chiqish sabablari va ularni sodir etilishiga imkon bergan shart-sharoitlarni ilmiy diagnoz asosida aniqlash, tahlil qilish hamda bartaraf etish bo'yicha ilmiy asoslantirilgan taklif va tavsiyalar ishlab chiqish maqsadida seminar-trening o'tkazildi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining 2023 yil 13 dekabrdagi 373 son farmoyishi ijrosini ta'minlash, shuningdek jamoat xavfsizligi ta'minlash va jinoyatchilikka qarshi kurashish bo'yicha hudud tajribalarini yaratish, amaliyotga joriy etish ishlarini jadallashtirish maqsadida ishchi guruhi tashkil etilgan. Mazkur ishchi guruhi tomonidan Andijon viloyatida talonchilik jinoyatini oldini olish bo'yicha hudud tajribalari yuzasidan o'rganish ishlari olib borilmoqda. Ishchi guruh tomonidan tashkil etilgan seminar treningda viloyat ichki ishlar boshqarmasining mas'ul xizmat xodimlari ishtirok etib, joylarga chiqqan holda jinoyatchilikni jilovlash bo'yicha ilmiy yondashuvlar asosida metodikalarni yaratish amaliyoti tizimli yo'lga qo'yilishi yuzasidan atroflicha fikr mulohazalar bildirib o'tdilar. Shuningdek, o'sish sur'ati yuqori bo'lgan jinoyatlarning holati, hududlarda jinoyatchilikni oshib ketish sabablari va ularni sodir etilishiga imkon bergan shart-sharoitlarni ilmiy diagnoz asosida aniqlash va tahlil etish bo'yicha ishchi guruhi tomonidan taklif va tavsiyalar o'rtaga tashlandi. Ishchi guruhining Andijon viloyatida kriminogen vaziyatni to'laqonli tahlil etish yuzasidan olib borayotgan o'rganish ishlari davom etmoqda.